Koçalarımız dostlar. Koçamızı şibonga toşap koyuştu. Bu uyumuzu taşka fasat kırışı. Mana ikkita qanotli darvozani ko'ryapmiz. Va kirishdagi yo'laklarimiz hammasi uchatka bilan qoplangan. Allohu rahmon rahim. Do'stlar, bu hovlini ichki tarafi. Hovlimizni ko'rishingiz mumkin. Tashqi fasadlari to'liq tarang bilan qoplangan. Darvozaning xonaning ichki tarafi mana oyoq osti to'liq burchakka bilan qoplangan. To'g'rida kuxna, yonida hojatxona uchun joy bor va bir nechta xonalar. Do'stlar, demak biz hammasini tanishtirishga harakat qilamiz. Mana kuxnamiz ichiga kirib boramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana bu kuxna do'stlar. Kuxnamiz bizda shu 4x4 16 kvadrat tashkil etadi. Bu yerda barcha nimalar o'tkazib qo'yilgan, faqatgina kamchiligi shu mebel, kuxna mebeli qolgan. Oyoq osti linoli, patolonis plastik. Hammasi to'liq ko'rinyapti, yo'qmisdaman. Xo'p. Oshxona yonida joyimiz bor, bu yerda ham. Ana shu oldida hojatxona. Hojatxonani ko'rishingiz mumkin, faqat patol qismi qolgan. Bu yerda ham patol qismiga plastikni olib kelib qo'yishgan. Shu bir kunlik, ikki kunlik ishlari bor. Albatta shu uyimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, bemalol internetdan telefon qilishingiz mumkin. Barcha ma'lumotlar opisaniyada bo'ladi, do'stlar. Bu birinchi xonamiz. Chiroqlar yoqamiz. Bu xona. Bu xonani bitiraman. Xona 4x4, 16 kvadrat teng bo'ladi. Xonamiz ham. Yonida esa dush xonasi. Dush xona. Dushimiz ham shu 1.8x1.8 bo'lsa kerak, 2 metr salkamroq. Patolonis plastik. Yana biz hovlimizga qaytib chiqdik. Darvozaxonada kirishda unvonlik esdan chiqibdi. Bu yerda darvozaxonaga kirganimizda chap qo'limizdagi asosiy kirish eshigimiz bo'ladi. Uyimiz 4 xonadan iborat. Sot uy 2 to'r adashmasam. Bismillahir rohmanir rohim. Uyga kiramiz. Eshigimiz alyuminiy. Bu prixoshka, koridor qismi. Hollarni ko'rishingiz mumkin, kafelni qoplab qo'yishgan do'stlar. Demak, kelganimizda chap qo'limizda birinchi xona. Bu xonani ko'rishingiz mumkin. Bu xona ham 16 kvadrat teng bo'ladi. Koridor. 16 kvadrat teng bo'ladi. Keyingi xona ham deyarli bir xil. Bu keyingi xonamiz. Mana do'stlar. Keyingi shu yoqdan bo'lsa bemalol ekrandagi o'yinga ilgi opisaniyadagi ma'lumotlarga qarashingiz mumkin. Uyimiz Toshkent shahri Bektemir tumani. Bektemir postidan 1 km ichkarida. Maksimum 1 km. Xo'p, keyingisi bu yuvish xonasi o'xshaydi. Sal qo'zil. Vannamiz ham bor. Kafeldan ko'ryapmiz. Yuqori patolonimiz plastikdan. Ko'zguni qo'yib qo'yishgan. Mana bu xonani ko'rdik. Endi keyingi xona bu oxirgi xona. Mehmonxona, ya'ni zal.
Şuan yapalımız. Patolog, natürlü patolog olsa, ambulan gördüğümüz, ayağımız target, derizalarımız plastik, iki de akva bataryalar oynatılgın. Ana dostlar, uydu narxı ise, akançatını 65 bin diş yaptı. 70 bin, 80 bin dişkendi, bu satılıyor narxı şuyken. Bu prem boy üyde egasidan gelmadi. Bu yerda makler, o'rtakachilar, boshqalar yo'q, tanish bilish orqali sotilmaydi. Uyda egasining nomeri bo'ladi. Bemalol telefon qilib ushbu xonadonni sotib olishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling sizlar. Men Ajon Tursunov, uy sotiladi kanalim bo'lsa.